Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Va'da qilganimizdek bizning online kursimiz chiqdi. Montajga oid juda ham ko'p yurtdoshlarimiz so'radi. Biz shu narsani chiqardik. Demak, qaranglar, bu programma telefonda montaj qilinadi, KineMaster deyiladi. KineMaster'da qanday montaj qilish, hamma-hammasi haqida kelinglar o'zingizlar eshitib olasizlar. Men sizlarga darsimiz haqida ma'lumot berib o'tsam. Bu darsimizda telefoningiz orqali KineMaster programmasida to'liq montaj qilishni o'rgataman. Bunda siz o'z smartfoningizni qanday formatlarni qiynalmasdan o'qishi, video razmerlar, video va audiolar bilan ishlash, perexodlar bilan ishlash, qo'shimcha perexodlarni yuklash, FX effektlar bilan ishlash, ulardan qanday foydalanish, footajlardan foydalanib, ularni to'g'ri joylashtirish, tekstlar bilan ishlash, qo'shimcha tekst stillari, videolarga rang berish ko'pchilik uchun juda ham kerak bo'lgan xromakey bilan ishlash va undan ham zarur bo'lgan sinxron, ya'ni 2 yoki 3 kameradan iborat bo'lgan video kadrlarni bir-biriga qo'shimcha alohida yozilgan ovozlar bilan tushirish, bulardan tashqari har xil video montajlar to'plami kiritilgan. Narxi atigi 490 rubl. 490 rubl. Lekin bitta kastegasi bo'lib qolasizlar. Mana men sizlarga hozir darsingizni qanaqa qilib sotib olish to'g'risida tushuntirib o'taman. Mana siz balkim YouTube'da ko'rgandirsiz, balkim Instagram'da. Shu darsingizni sotib olish silkasini ko'rgan paytingiz, mana silkaga kirasiz. Kirgan paytingizda onlayn dars, onlayn maktabimizdagi hamma darsliklar chiqib keladi sizga mana. Kirib kelaverasiz mana YouTube platformasi haqida, Photoshop sirlari, rus tili darsliklari, keyin eng pastida уже mana KineMaster sotib olish. Mana bu yerga elektron pochtamizni kirgizamiz. Eslatib o'taman, elektron pochtani kirgizgan paytda yozgan paytingiz bosh harfi katta bo'lib qolishi mumkin mana. Gmailingizda bo'lsa kichkina bo'ladi. U katta bo'lishi mumkin emas mana. Bosamiz, mana buni kichkina qilib olamiz. Kichkina qo'ygandan keyin ketdi. Ko'pchilik shunaqa xatolik bilan menga aloqaga chiqadi. Shuning uchun tushuntirib o'tyapman. Mana. Agar sizda mail.ru bo'ladigan bo'lsa, uni kiritishingiz mumkin. Ism yoziladi. Familiya, telefon nomer. Mana, sotib olish tugmasi bosiladi. Bosilgandan keyin mana bu yerda oplata karta qilamiz. Endi bu yerga karta nomerimizni kirgizamiz. Mana kartamizni nomerini tergandan keyin siz sirasi уже oldinda amal qilish muddati bo'ladi. Shuni teramiz. Endi buni ham ter bo'lganimizdan keyin уже orqa tomonida orqasida 3 ta raqam bo'ladi. Mana bu raqamni ham ter bo'ldik. Ter bo'lganimizdan keyin bu yerda zaplatit degan tugma bor. Uni bosishimiz bu polichit kvitansiya shart emas. Bosamiz. Bosganimizdan keyin уже avtomatikki уже kartamizdan pul yechib olish kerak. 3 ta ko'p keladi. Mana ko'rdinglar, pul yechib olish kerak mana. 449 011 011. Upgrade qilamiz, уже sotib oldingiz degani bu. Keyin undan keyin chiqamiz bundan. Chiqib turib Gmailimizga kiramiz. Mana. Gmailimizga kirdik. Kirganimizdan keyin bu yerga SMS keladi, siz to'lab oldingiz degan bir 5-6 minutdan keyin. Undan keyin qo'qqis mobodo topa olmasangiz, mana chap tomonda tepada 3 ta chiziqcha turibdi. Shuni bosamiz. Bosgandan keyin promo aksiya bosamiz. Bosgandan keyin уже mana bu yerga keladi. Men undan oldingi darsligimizni sotib olganman. Kirish ilovasi turadi. Startni bosasiz. Undan keyin уже siz darslarga avtomatik kirib ketasiz. Bu yerda men уже boshqa akkauntim bo'lgani uchun kirmadi. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan Marhamon Rustam. Demak, kichik yosh bolaga operatsiyasiga pul yig'ilyapti. Hozir kunda 500 mingdan ko'p pul yig'ildi, yana ozgina pul qoldi. Shunga buni o'zingiz hisob-kitobini aytsangiz, qancha pul yig'ildi va qancha pul qoldi yana operatsiyasi bo'lishga? Hozir kunda yig'ilgan pul 535 ming so'm pul yig'ildi. Hozirda 535 ming so'm yig'ildi.
127 ming so'm pul qoldi. Bu rublda. Rublda. 127 ming qoldi. Demak, oxirgi shu videolar chiqarganimizdan 200 ming yig'ildi. Yana kimdir siz bilan uchrashib, 20 ming oldingizga kelib, uyimga kelib 20 ming so'm zakot berib ketdi. Katta rahmat shoyaga. Qayerda edi? Samarqand. Samarqand. Ismlari? Ismlarini aytmadim, shu farzandingizga bizlardan zakot. Shu yigit ham katta yigitlar bu. Zakot berib yursan deb uyimizga baraka topsin o'g'lim. Yaxshi aka, operatsiyasi demak tez kunda bo'ladi. Hozirgi kunda 100 mingdan sal ko'proq pul qoldi, yig'ilish kerak. Do'stlar, agar imkoniyat bo'lsa, qanchalik qo'llardan kelsa, shu ko'p emas, misol 10 so'm, 20 so'm, 50 rubl, 100 rubl qilib shu oxirgi marta bir harakat qilaylik, shu bolaga pul yig'ilib, shu yuragi paroksetsada shu operatsiya bo'lsa, bu hammasini ko'rsatamiz keyin yana shu polni pul summa yig'ilgandan keyin operatsiyani boshlaymiz dedi. Biz o'ylardikki, shu bor pulni beramiz, operatsiya qilaversa, keyin qolganini ham yig'amiz deb bir fikr qildik, niyat qildik, o'sha balnetsadan videolar qilib ko'rsatamiz deb. Lekin afsus, aytishyapti, o'z polni pulni yig'ib kelinglar, keyingina operatsiya qilamiz deyapti. Chunki qo'ylan kelguncha aytyapman, ko'p emas, misol og'iri tushmaydigan summalardan, shu 100 rubl, 50 rubl, 20, 10 rubl. Har biringlar hissalarni qo'shinglar, shu bola operatsiya bo'lib ketsa, o'ylaymanki, biz yaxshi bo'lardi, chunki yana baribir o'g'il bola, baribir sizlarda yana masalan kenja farzand. Shunga qo'ldan kelguncha yordam bersanglar zo'r bo'lardi. Agar o'zingizda gaplaringiz bo'lsa ham, bemalol aytishingiz mumkin. Avvalambor hammalaringizga assalomu alaykum. Mana akalar, opalar, ukalar shuncha yordam qilib kelyapsizlar. Hammalaringizga kattadan katta rahmat. Bitor bo'lmay telefon qilib, hol-ahvol so'rab bir qadamgina qoldi shu. Ozgina yordam qorsangizlar, ruhi xush farzandimiz operatsiya qilsak, orzu havasimiz ham, umidimiz ham hammasi shu farzandimizdan, shu operatsiyasidan. Qo'llaringizdan kelsa yordam qilinglar, iltimos sizlardan duo qilib. Katta rahmat hammalaringizga. Endi do'stlar, haqiqatan ko'p hammasi xudodan, bu yaxshilik ham, yomonlik ham, shu qo'ldan kelguncha ozgina yordam qilsak, shu bola operatsiya bo'lib ketardi. Nima deyishni ham bilmayman, akani o'zining telefon nomeri, bank karta raqamlari, mana o'zingizlar ko'rib turibsiz, akani turmush o'rtog'ini nomeri, kartasi. Bemalol o'zingizlar kelib, agar kimda-kim Sankt-Peterburg shahrida bo'lsa, kelib o'zingizlar tekshirib ko'rishinglar mumkin. Uyga borib, mana akamiz kartasiga tashlamabdi, kelib qo'linglarga berib ketdi. Bemalol shunday qilsanglardan bo'ladi, 4-5 kishi, 10 kishi yig'ilib. Oz qoldi, xudo xohlasa bo'lib ketadi. To'g'rimi? Yaxshi. Shunaqa do'stlar. Yaxshi akalar oldiga boryapmizmi deydi. Badesha qo'ringlar, nima deymiz boshqa? Xayr, omad bo'linglar. Do'stlar, qisqacha eslatma. Men YouTube'da o'zimni GIF konkursini qilyapman. Ko'pchilik Instagram'da qilgan, lekin YouTube'da hali hech kim qilmagan. Buni birinchilardan bo'lib boshladik. Demak, meni kanalimda GIF konkursi bo'ladi. Bunga faqatgina 50 ta sponsorlarga joy bor. Bu sponsorlar, masalan, siz blogger bo'lsangiz, yosh blogger bo'lsangiz, podpishchik ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, bu GIF konkursimizda qatnashing. Albatta telefon nomerlar bo'ladi, nimaga tushunmagan bo'lsangiz, mana shu telefon raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Shu bilan bir qatorda hozir men vizualni tushuntiraman. Demak, qaranglar, sizlar yosh blogersizlar, yosh blogger. Katta blogerda reklama sotib olyapsizlar. Deyarli 20 ming rublga. Katta blogger sizni reklama qiladi kanalingizni. Bundan nechta podpishchik o'tadi? Noma'lum. Garanti yo'q. Lekin meni GIF konkursimda qatnashsangiz, GIF konkursda qatnashsangiz, deyarli shu pul, deyarli mana shu pul 20 ming. Lekin men o'zimni o'quvchilarim uchun, Ustrend onlayn maktabining o'quvchilari uchun 15 ming qilaman.
Agar siz o'quvchi bo'lib, birinchi 2000 rublga, mana 1900 90 rublga mana onlayn darsligimni olib qatnashsangiz ham siz bu yerda plusda bo'lasiz. Demak, tushunyapsizlar-a? Men sizlarni kanalingizlarga, o'zimni kanalimdan sizlarni kanalingizlarga 5000 ta obunachi qilib beraman. Hammasi tushunarli deb o'ylayman, hisobladim.